Hop, bugungi voqeamiz o'z ustozini ayoli bilan zino qilmoqchi bo'lgan shogirdlar haqida. Xullas ikkita yigit kelishibdi. Mahallalarga bir yangi inson ko'chib kelgan ekan. Aytibdiki, do'stim, men yangi kelgan mehmonni ayoli bilan tanishdim, ko'rishdim, gaplashdim. Kecha ko'yini bo'shroq ekan. Shunga sen borib shogird tushasan, hunar o'rganasan, bilim o'rganasan. Men u ayolni yo'ldan uraman debdi. Shunga harakat qildi va o'sha ondan boshlashibdi, o'sha kundan boshlashibdi shu harakatini 1 yil davomida haligi o'rtog'i shogirdga kelib tushib, ilm olib, tahsil olib, hunar olar ekan, u o'rtog'i o'sha ustozni ayoli bilan zino qilishga harakat qilar ekan. Oradan 1 yil o'tgandan keyin shogird vijdoni chidamabdi, qiynalibdi. Oxiri ustoz debdi, men sizga bir sirni aytmasam bo'lmaydi. Mana siz qo'lingizda ta'lim oldim, tarbiya oldim, ko'zim ochildi. Endi g'alati bo'lib ketdi. Endi aytishim oson emas u. Shu bitta do'stim bor edi, mana do'stim degim kelmayapti endi. Johillik paytimda tanishib qolgan edim. Siz yangi ko'chib kelganingizdan boshlab sizni ayolingiz bilan shunaqangi munosabatda bo'ladi. Bu ayolingizni qo'yib yuboring, haydab yuboring bunaqa ayolni desa, ustozga baribir deb qarab turib, zino qilib turasizmi debdi. Yo'q, domla, meni zino qilishimni qo'ying. Siz ayolingiz bilan meni o'rtog'im shunaqangi munosabatda bo'ladi desa, men savolimga javob bering debdi. Zinoga borasizmi desa, endi hozir tashalganim yo'q, go'g'ada bir borib turaman desa, o'g'lim, ana ayolim o'tib ketganiga 7 yil bo'ldi degan ekan. Tushundingizmi? Bu hammaga yetarli bo'ldi. Hurmatli ochiq oydin fahsh ish qilib yurganlar, ehtiyot bo'laylik, bu dunyo qaytar dunyo. Siz bilan bizni ko'zimizni aldab qo'yadi. Bismillah.